Bazı uzurli orullarda roza tutmagan kişilerge ham fidya berilishi vacib bo'ladi mi degan savolni beribdilar. Yo'q. Deylik mana 30 kun yoki 29 kun Ramazonda 5-10 kun kasal bo'lib qoldi bir inson. Shu fidya beradimi? Yo'q. Nega? Bu inson keyin tuta olish imkoniyati bor. Fidyani umuman kasal bo'lib sog'aymaydigan darajadagi holatga tushgan insongina fidya beradi. Lekin 10 kun tutib 5 kun tuta olmay, yana 10 kun tutadigan inson bo'lsa, demak u doimiy kasal emas. Odatiy har zaman bo'ladigan kasal. Demak, bu toifadagi insonlar fidya bermaydilar, balki umrlarini oxirigacha tutmagan ro'zalari qazo bo'lib turaveradi va albatta bu qazoni tutib berishlari talab qilinadi.